Kasplar, Hamuş, Pedagogik Mahorat, Anamızdan, Bizim Teknikası, Anamızdan, Madaniyatıma Bulusu ile başlayımız. Demek ki, ders sabah mağdunu başlaştan oldu. Bugün 23-20 Mart, Bahar'dan 20 günü hamda. Şuna burada olan bilen hamdalar için tanışmalıyız. Şu en aziz, en katta kadriyatlarımızdan bir tanesi bu Navruz'u oğlan bulup soplanadı. Doş kazanda kaynarı sumalak, mamalar ütmüşten sözleydi irtek. Kir ular bağırgı marcan bula kal, üzlügün baharı Navruz'u oğlan. Demek, bugünkü mavzumuz Nutuk Teknikası, bana tıklık medeniyeti. Rejamızdaki bir savol notiqlik sanatının paydo bo'lish tarixi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz va sharq mutafakkirlari notiqlik sanati haqidagi fikr-mulohazalari bilan tanishib chiqamiz. Nutiqning asosiy xususiyatlaridan til va nutq haqida ma'lumotga ega bo'lamiz va o'qituvchi nutq madaniyati va notiqlik sanati haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Dastlabki o'qituvchi birinchi o'qituvchining ish quroli bu so'z, ya'ni notiqlik san'ati bo'lib hisoblanadi. Notiqlik san'ati bu o'zbek adabiy til normalariga amal qilib, ma'lumotni to'g'ri, ravon, aniq talaffuz qilib yetkazib berishni o'z ichiga oladi. Nutq san'atining quyidagi uchta qonuniyatlari slaytimizda aks ettirilgan. Bular tinglovchiga tushuntirish, ma'lum bir g'oyani yoki mavzuni tinglovchining tafakkurini uyg'otish, fikrini, ongini, maqsadini va tinglovchini o'ziga jalb qilish, huzur, halovat va qoniqish hissini uyg'otish asosida ma'lumot yetkazib beriladi. Demak, tinglovchining o'sha suhbatdoshdan qoniqishini his qilishda bitta hayotga qo'l keltiradigan bo'lsam, 7 parning bittasi bu Hazrat Ramitani bo'lib hisoblanadi. Hazrat Ramitani bobomizning shiorlari bor ekan. Biror kishi bilan suhbatlashib, ko'ngling huzur-halovat topmasa, unday insondan yiroqlashgin kim, zero seni Hazrat Ramitani ruhi kechirmaydi degan shiorlar bor ekan. Dastavval, demak, har bir notiqning, har bir ustozning so'zi albatta til normalariga, til qoidalariga amal qilishi hamda so'zi albatta ma'naviyat va ma'naviyatga doir bo'lishi, ta'lim va tarbiyaga taalluqli bo'lishi inobatga olinayapti. Notiqlik san'atini chuqur egallagan o'zlarining go'zal va chiroyli nutqlari hamda noyob asarlari bilan jamiyatga hurmat va e'tibor qozongan Sokrat, Platon, Dinar, Gipirik, Gorki, Sokrat, Issi, Essil, Demosfen, Sitsiron, Kvintilyan kabi namoyondalar Yunonistonning mashhur davlat arboblari bo'lib yetishganlar va bu sohada notiqlik san'ati, nutq madaniyati haqida o'zlarining asarlarida kengroq ma'lumot berib o'tganlar. Demak, mana shunday g'arb allomalaridan bittasi bu notiqlik san'atiga juda katta hissa qo'shgan mashhur faylasuflardan bittasi bu Sokrat bo'lib hisoblanadi. Eramizdan avvalgi 469 va 399 yillarda yashab o'tgan bu faylasuf o'quvchilarga ta'lim tarbiya berishda savol-javob usulini joriy qilib, ushbu usul orqali suhbat metodiga asos solganligi barchamizga ma'lum bo'lib hisoblanadi. Sokratning shogirdi Platon esa o'z ustozi g'oyalarini davom ettirib, savol-javobni notiqlik san'atining bir shakli sifatidagi ahamiyatini o'z asarlarida yoritadi hamda uni inson tafakkuri va ongini, dunyo qarashini og'zaki nutq bilan boyituvchi noyob uslub sifatida baholab, uni mazmunan, amaliy va nazariy jihatdan yanada boyitib beradi. Yana bir yunonistonlik mashhur faylasuflardan bittasi bu Demosfen. Yunonistonda notiqlik san'atini har tomonlama takomillashtirib o'tgan. Eramizdan avvalgi 384 va 322 yillarda yashab o'tgan bu faylasuf nomi bilan uzviy bog'langan Yunonistonda notiqlik san'atining yetuk namoyondasi, ya'ni o'z davrining notiqlik san'ati bo'yicha elitasi sifatida mashhur bo'lgan. Aynan mana shu buyuk allomalar tufayli buyuk sarkarda Iskandar Zulqarnayn ham o'zining harbiylarga aynan notiqlik san'atini
fan sifatida kiritib, shuning chuqurroq o'rgatgan ekan. Demak, bu endi harbiy saroh hayotda, balki g'arbda emas, balki sharqda ham aynan Amir Temur hazratlari ham sarkardalarga notiqlik san'atidan saboq berib borgan ekanlar. Demak, Demosfenning notiqlik san'ati g'oyalarini uning shogirdi Mark Titsiron eramizdan avvalgi 106 va 143 yillar davom ettiradi. Titsironning notiqlik san'ati tarixiga bag'ishlangan Brut notiqlik san'ati namoyandalari notiq notiqlik haqidagi bir asarlar shular jumlasidandir. Titsironning notiqlik san'ati nazariyasida ideal notiq haqidagi g'oyalar muhim ahamiyatga ega. Uning fikricha ideal notiq egasi yuksak ma'naviyatli, chuqur bilimga ega, tafakkuri boy faylasuf bo'lishi kerak deb ta'kidlaydi. Bu aynan bugungi kunda ham har bir ustozga xos bo'lgan xislatlardan biri bo'lib hisoblanadi. Titsiron tomonidan ishlab chiqilgan va nazariy hamda amaliy jihatdan asoslangan notiqlik san'ati haqidagi ma'lumotlarni tizimlar va usullarni Remke Quintilian eramizdan avvalgi 95 va 35 yillarda ma'lum bir tartibga keltirib, tabaqalashtirib, undan notiqlik san'ati soha bo'yicha faoliyat ko'rsatuvchilar unumli foydalanishlari uchun qayta ishlab chiqdi. Quintilianning fikricha notiq tashqi ovoz natijalari bilan emas, balki ilmiy asosga ega bo'lgan, mazmunan boy, mukammal va tiniq nutq orqali ulkan yutuqlarga erishish mumkinligini ham aynan o'z asarlarida alohida ta'kidlab o'tgan. Demak, yuqorida notiqlik san'ati haqida biz g'arb allomalarining qarashlari, fikrlari, asarlari haqida to'xtalib o'tdik. Sharqda ham bu narsaga alohida bir kengroq e'tibor berib o'tishgan. Ana shunday buyuk allomalardan biri sharq faylasufi Abu Rayhon Beruniy, Abu Nasr Farobiy, Usul Ma'oni Kayqovuz, Abu Abdulloh Xorazmiy, Mahmud Qoshg'ariy, Zamaxshariy, Yusuf Xos Hoji, Ahmad Yubnaki, Abdurahmon Jomi, Hazrat Alisher Navoiy kabi ulug' siymolar nutq odobi masalalariga umuman notiqlik san'atiga jiddiy e'tibor berishga da'vat etish bilan birga tilga, lug'atga, grammatikaga va mantiqshunoslikka oid asarlar yaratib o'tishgan. Demak, buyuk qomusiy olim Beruniy o'zining geodeziya asarida har bir fanning paydo bo'lishi va taraqqiy etishi inson hayotidagi zaruriy ehtiyojlar talabi bilan yuzaga kelishini aytadi. Uning fikricha, notiqlik san'atining yulduzlari bo'lmish grammatika, aruz, mantiq fanlari ham shu ehtiyojning hosilasidir deb o'z asarida alohida urg'u berib o'tgan. Ana shunday buyuk sharq allomalaridan yana biri bu ulug' vatandoshimiz Abu Nasr Farobiy to'g'ri so'zlash, to'g'ri mantiqiy xulosalar chiqarish, mazmundor va go'zal nutq tuzishda leksikologiya, grammatika va mantiqning naqadar ahamiyati cheksizligi haqida shunday deydi. Qanday qilib ta'lim berish va ta'lim olish, fikrni qanday ifodalash, bayon etish, qanday so'zlash va qanday javob berish masalasiga kelganimizda, bu haqda bilimlarning eng birinchisi jismlarga va hodisalarga ism beruvchi til haqidagi ilmlar deb tasdiqlayman. Farobiy Hozir Bozorlar shahar asarida mudarrisning so'zlari aniq bo'lsin, fikrini va aytmoqchi bo'lgan mulohazalarini ravon va ravshan bayon eta olsin, bilish va o'qishga muhabbati bo'lsin, o'rganmoqchi bo'lgan bilimlarini charchashni sezmasdan osonlik bilan o'zlashtira olsin deb ta'kidlab o'tganlar. Demak, yana bir buyuk allomalardan biri bu Unsur Ma'oli Kaykovus tomonidan 1082 va 1083 yillarda yaratilgan qadimgi sharq pedagogikasining ajoyib namunalaridan biri hisoblangan Qobisnomada ham nutq odobi va madaniyati haqida ibratomiz fikrlar aytilgan. So'zlaganda o'ylab, har bir fikrdan kelib chiqadigan xulosalarni ko'z oldiga keltirib gapirish kerakligini, kishi aql idrokli bo'lishi, o'zini xalq orasida omi kamtar tutishi lozimligini eslatib,
mahmadonalik qilish, ko'p gapirish donolik belgisi emasligini ta'kidlab o'tgan o'zining Qobusnoma asarida. Demak, yana shunday buyuk allomalardan biri bu 11-chi asrda yashab o'tgan ulug' alloma Yusuf Xos Hoji bo'lib hisoblanadi. Yusuf Xos Hoji o'zining qutadg'ulik vaqt saodatga yetaklovchi bilim asarida turkiy xalqlarning 12-chi asrdagi ajoyib badiiy yodgorligi bo'lgan bu qutadg'ulik asarida so'zlarni to'g'ri tanlash, to'g'ri qo'llash haqida bilib so'zlasa ham so'zning mazmuniga e'tibor berishligini alohida urg'u berib o'tgan. Yusuf Xos Hoji aynan shu asarida tilingni avayla omondir boshing, so'zingni avayla avayla uzalar yoshing degan hikmatli so'zlarni ham alohida ta'kidlab o'tgan. Demak, tilni avayla Adib Ahmad Yunaki 12-chi va 13-chi asrda mudarrislarni so'zlaganda nutqni o'ylab shoshmasdan aql-idrok bilan tuzish kerak, tuzishga, keraksiz bema'ni so'zlarni ishlatmaslikka, mazmundor so'zlar izlab topishga chaqiradi. Buyuk alloma Abdurahmon Jomiy o'z adabiy merosida so'z va nutqning qudrati naqadar ulug'ligini tildek insonga chiroyli libos kiydirguvchi vosita hech qayerda bo'lmasligini bayon etib o'tgan. So'z tuzadi, so'z buzadi. Olqish ham so'zdan, qarg'ish ham so'zdan, omonlik ham, yomonlik ham so'z bilan, borliq ham, yo'qlik ham so'zdan, olamning yaratilishi va gullab yashnasi ham, yashnashi ham so'zdan, yo'q bo'lishi ham so'zdan deb alohida urg'u berib o'tgan Rahimboy Jumaniyozov o'zining shu notiqlik san'ati asarida. Buyuk so'z haqida, notiqlik san'ati haqida buyuk alloma o'zbek tilining otasi bo'lmuş Hazrat Alisher Navoiy davlat arbobi sifatida mumtoz adabiy tilining homiysi bo'lgan buyuk shoirdir. Navoiy ta'limi bo'yicha so'z har kimki küçük söz elge ishor eyler, her ni ahyor durur yar eyler. Söz katlığı el künglüge azor eyler, yumuşağı küngüllerine gırıftar eyler deyip Allah'a takitler kütkeller Hazreti Navoiy. Demek, şu nutukluğun asası hususiyatları, talabları ham, aynı nutukluğun tuğruligi, rabanligi, nutukluğun anıqligi ve tasarçanligi bilen bağlıqtır. Nutuk tildagi mavjud ifoda vositalaridan foydalangan holda reallikka aylangan fikr bo'lib ikki xilda namoyon bo'ladi. Ichki nutuk va tashqi nutuk o'qituvchi ongida hosil bo'ladigan hali amalga oshmagan til elementlaridan tashkil topgan kishining og'iz ochmasdan fikrlashi, mulohaza yuritishi, o'ylashi bu ichki nutuq bo'lib hisoblanadi. O'qituvchi mulohazasi, fikrining til vositalaridan nutuq organlariga ta'siri va harakati bilan real tovushlar sifatida yuzaga keladigan nutuq bu tashqi nutuq bo'lib hisoblanadi. O'qituvchi nutqining faoliyati, so'zlash, mutolaa va eshitish eshitishdan iboratdir vositalari, elementlari, tizimlarida aynan nutqning xosiyati haqida to'xtalib o'tilgan. Demak, tariximizga bir e'tibor qaratadigan bo'lsak, nutq haqida aynan xalq pedagogikasida ham ko'plab misollar keltirishimiz mumkin. Aynan o'zbek xalq pedagogikasida o'zbek xalq maqollari ham so'zlaganda so'zni o'ylab, fikrlab, keyin talaffuz qilishga da'vat etib kelgan. Mana shuning uchun ham yaxshi so'z jon og'zi, yomon so'z bosh og'zi degan o'zbek xalq maqollari, yoki yaxshi so'z bilan ilon inidan, yomon so'z bilan pichoq qinidan chiqar kabi o'zbek xalq maqollari ham yaratilgan. Demak, bugungi kunda aynan nutqni ifoda etish bu insonning ma'naviyatiga bog'liq bo'lib hisoblanadi. Ana shuning uchun ham prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aynan kitobxonlik, kitob madaniyatiga da'vat qilish
targ'ib etyaptilar hammani. Chunki kitob orqali insonning ma'naviy dunyosi boyib boradi. Kitob orqali insonning so'z boyligi mukammallashadi. Demak, kitobxonlik madaniyati haqida inson ko'proq ma'lumotlarga ega bo'ladi. Demak, bugungi kundagi talabalarimiz ham aynan prezidentimizning farmonlariga amal qilib, nafaqat kitob madaniyati, balki prezidentimiz tomonidan qabul qilingan 5-ta tashabbus ham aynan ana shu narsaga qaratilgan. Demak, bugungi kunda mana shu prezidentimiz tomonidan chiqarilgan farmon qarorlarga amal qilib, undagi g'oyalarni yetkazib berish har bir pedagogning vazifasi bo'lib hisoblanadi. Albatta, so'zni so'zlaganda, demak, adabiy til normalariga, qoidalariga rioya qilib, o'zbek adabiy til vositalariga to'liq rioya qilib ma'lumotni yetkazib berish ham har bir ustozning gardanadagi vazifasi bo'lib hisoblanadi. Demak, mana shu yo'lda bo'lajak pedagoglarimizga va ustozlarimizga katta-katta muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.